İpek qurti tabiat mucizesi. Şu mitti canavar qurt halidan insan mehnati ve parvarishi tufayli oppoq marvaridga aylanadi. So'ngra sanoat usulida qayta ishlanib, undan nafis tola olinadi hamda jahon bozorida xaridorgir bo'lgan mahsulotlar tayyorlanadi. Qimmatbaho sanoat xomashyosi bo'lgan pilla parvarishida ozuqa bazasi muhim o'rin tutishini barchamiz yaxshi bilamiz. Shu bois Samarqandda sanoatning yetakchi tarmog'i bo'lgan pillachilikni rivojlantirish uchun eng avvalo tut plantatsiyalarini tashkil etish hamda ularni yanada kengaytirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Birinchidan, keyingi 3 yil davomida 1215 gektar maydonda yangi tutzorlar barpo etildi. Viloyatda 2018-yilda mavjud tutzorlarning umumiy maydoni 7092 gektarni tashkil etgan bo'lsa, 2020-yilga kelib esa 8307 gektarga kengaydi. Ahamiyatlisi, ushbu tutzorlarga 2019-yilda Xitoy Xalq Respublikasidan olib kelingan 1 million dona serhosil ko'chatlar ekildi. Ayni paytda mavjud tutzorlar va yakka qatorlardagi tutlar soni 9 million 864 ming donaga yetdi. Viloyatning Qo'shrabot, Nurobod, Payariq kabi tumanlari hududlariga tut ko'chatlarining serhosil, iqlimimizga mos, kasallikka chidamli navlari ekilmoqda. Ikkinchidan, sifatli urug' mo'l hosil garovi hisoblanadi. Shu bois Samarqandlik pillakorlar bu masalaga alohida e'tibor qaratib, sifatli va sara urug' tayyorlashni ham yo'lga qo'yishdi. Samarqand shahridagi 2018-yilda ishga tushirilgan mana bu O'zbekiston-Xitoy qo'shma korxonasi ham urug' tayyorlashga ixtisoslashtirilgan bo'lib, ayni paytda bu yerda tayyorlangan mahalliy urug'lardan yuqori hosil olmoqda. Shunga monand ipak qurti urug'i ishlab chiqarish hajmi ham ortdi. 2018-yilda viloyatda 10 ming quti ipak qurti ishlab chiqarilgan bo'lsa, 2020-yilda bu ko'rsatkich 35 ming qutiga yetkazildi. Maksat Qatar yıllardan biri Xitoydan urug' olib kelinyapti. Şu urug'larni mahalliylashtirish masalasi bo'yicha iş olib borish uchun şu stansiyalar tashkil qilindi. Dastlabki mana ishlar boshlandi. 260 ta klatkalar bu yil boqilib, yaxshi natijalarga erishilyapti. Avvalambor ularning sifat natijalari juda yaxshi, yuqori hosil beradigan sanoatbop pillalar. Ipagi ko'p. Xitoy bilan tenglashadigan yoki bo'lmasa Xitoydan ham ziyodroq ipak beradigan yoki bo'lmasa tola beradigan zotlar yaratildi olimlarimiz tomonidan. 300 ga yaqin odam bugungi kunda mana karantin vaqtida kam ta'minlangan oilalardan İşçiler taklif kılındı, iş bilen tahminlendi. Şunlarga hem aylık verili yaptı, hem bugün günde sifatli urug alını yaptı. En asası maksat, kilgüsü de Respublikamızda, şu stansiyamızdan sifatli urug yetkazib beriş, halkımızda iş bilen tahminleş, devletimizde ekspert bom mahsulatlarını yetkazib beriş. Yildan yilga tut plantatsiyalarining kengaytirilishi hamda viloyatning o'zida urug tayyorlashning yo'lga qo'yilishi yetishtirilayotgan pilla hosili salmog'ini yanada oshirish imkonini bermoqda. Pillachilik tarmog'ida olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar samarasi o'laroq bugun Samarqand viloyati respublikada eng ko'p pilla yetishtiruvchi hududga aylandi. 2018-yilda viloyatda 44900 quti ipak qurti urug'i parvarish qilinib, 2240 tonadan oshiq qimmatbaho sanoat xomashyosi yetishtirilgan bo'lsa, 2019-yilda 48100 quti ipak qurti boqildi va 2655 tonna hosil olindi. Joriy yilda 49350 quti ipak qurtidan birinchi terimda 2795 tonna hosil qabul qilindi. Klaster mahsulotni yetishtirishdan to yig'ishtirib olish, saralash, qadoqlash va qayta ishlash, tayyor mahsulot ishlab chiqarishgacha bo'lgan jarayonni qamrab olgan, o'zini oqlayotgan tizim sifatida e'tirof etilmoqda. Viloyatda ayni paytda 7 ta pillachilik klasteri faoliyat ko'rsatyapti. O'tgan yili Narpay tumanida tashkil qilingan Samarqand Silk mas'uliyat cheklangan jamiyat shaklidagi pillachilik klaster korxonasi shulardan biri. O'tgan yili korxona tomonidan 276 tonna pilla qabul qilinib, o'zida qayta ishlandi hamda 1 million 100 ming AQSh miqdorida ipak tolasi va ipak momig'i Iron va Xitoy davlatlariga eksport qilindi. Joriy mavsumda esa klaster 1,5 million AQSh dollari miqdorida mahsulot eksport qilishni rejalashtirgan. Avvallari shu o'zimizda yetishtirilgan pilla mahsulotini boshqa viloyatlarga yoki boshqa joylarga olib borib qayta ishlanardi. Hozirgi kunda o'zimizda qayta ishlayapmiz bu narsani. Mana faoliyatimiz boshlaganimizga 1 yilcha bo'lib qoldi. Shu 1 yil davomida biz Xitoy Respublikasidan olib kelingan eng zamonaviy uskunalarni o'rnatdik.
80 nafar xotin qizni ish bilan ta'minladik tumanimizda. Xuddi shunday pillachilik klaster korxonasini Paxtachi tumanida ham barpo etish ishlari ayni paytda jadal sur'atlarda davom etyapti. Mahalliy tadbirkor hisobidan ajratilgan 2,5 milliard so'm va tijorat banklarining 1 milliard so'mlik kredit mablag'lari hisobiga qurilayotgan zamonaviy korxona joriy yilning sentyabr oyida ishga tushiriladi. Yangi texnologiyalar bilan jihozlanadigan ushbu korxona ham tumanda pillachilik sanoatini rivojlantirishda va ko'plab yangi ish o'rinlari tashkil qilinishida muhim ahamiyat kasb etadi. Kattaqo'rg'on tumanidagi Kumush tola xususiy korxonasi viloyatdagi pillani yetishtirish, qabul qilish, saralash va qayta ishlashga ixtisoslashgan yirik quvvatlardan biri sanaladi. O'tgan yili korxona tomonidan 1 million 100 ming AQSh dollari qiymatidagi ipak tola xorijga eksport qilingan bo'lsa, bu yil 1,5 million dollarlik mahsulot Eron, Pokiston, Xitoy, Saudiya Arabistoni va boshqa davlatlarga eksport qilinishi mo'ljallangan. Hozirda korxona sexlarida keng ko'lamdagi modernizatsiya ishlari olib borilmoqda. Yaqin orada korxonada nafaqat ipak tola balki atlas, adras, shoy singari xaridorgir raqobatbardosh materiallar tayyorlashga ham kirishiladi. 2020-yilda 15 milliard so'mlik investitsiya majburiyatlarini olib, Janubiy Koreyadan hamda Xitoydan uskunalarni olib kelganmiz. Yangi o'rnatilgan uskunalarimiz bilan tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayon tashkil qilinadi. Bu epayli gazlama ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi hamda epayli parkurpa va yostiqli ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi. Buni hisobiga yana ishchilarimizning soni 200 taga yetkaziladi. E'tirofli jihati, klasterlar tomonidan pillani qayta ishlash korxonalarining ishga tushirilishi ipak tola ishlab chiqarish hajmini yanada oshirdi. 2018-yilda 272 tonna tola ishlab chiqarilgan bo'lsa, joriy yilda bu ko'rsatkich 333 tonnaga yetkazildi. Mahsulot eksportiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 2018-yilda 9 million 880 ming dollarlik, 2019-yilda 12 million 619 ming dollarlik mahsulot xorijga eksport qilingan. Joriy yilda esa chet ellik hamkorlar bilan qiymati 15 million 455 ming dollarga teng ipak tola yetkazib berish bo'yicha kelishuvlarga erishildi. 2019-yildan boshlab viloyatda ipakli mato va ipakli gilam ishlab chiqarishga kirishildi hamda 808 ming paganometr ipakli mato, 240 dona ipakli gilam ishlab chiqarildi. Joriy yilda esa 1 million 100 ming paganometr ipakli mato va 300 dona ipakli gilam ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Oqdaryo tumanidagi Oqdaryo ipagi mas'uliyat cheklangan jamiyatida tashkil etilgan mana bu korxonada ham yaqinda ipakdan gilam to'qish yo'lga qo'yildi. Eng muhimi bu korxonaning ishga tushirilishi bilan ko'plab xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash imkoniyati yaratildi. Muhim jihatlardan yana biri shundaki, viloyatda pillachilik sohasida aholining bandlik darajasi ham yil sayin ortib bormoqda. Joriy yilda bu sohada doimiy bandlik 10,035 nafarni mavsumiy bandlik esa 74,210 nafarni tashkil etdi. 2018-yilda bu sohada doimiy bandlik 1,274 nafarni, mavsumiy bandlik esa 51,293 nafarni tashkil etgan. Samarqand viloyatida pillachilik tarmog'ini jadal rivojlantirish, pillachilik klasterlarini qo'llab-quvvatlashga qaratilayotgan e'tibor ipak tolasi yetishtirish, uni chuqur qayta ishlash va undan tayyorlangan mahsulotlar eksporti hajmini oshirish, yangi ish o'rinlari tashkil qilish, aholi daromad va farovonligini yanada yaxshilashga xizmat qilayotgani bilan ahamiyatlidir.